iltimos oyijon. Bir marta yuzimga qarang oyijon, qiynalib ketdim. Mayli, uring, so'king. Lekin meni haydamang. Nimaga kendayim gapiryapsizlar demoqchimisan? Men ruxsat berdim. Chunki men gapirib charchadim. O'zim bilmagan holda ko'nglingizni qattiq og'ritib qo'ydim, kechiring. Yaqindagina otasidan ajraldi. Men ham rol o'ynayman, ham sizlarga qarashim kerak. Shuning uchun men qiynalib qolmayman. Yo'q, Sabr aka. Ota-onasini hurmat qilgan odamdan qanday qilib xafa bo'lish mumkin? Biz ham amakimni kinolariga boraylik. Otasini tanolmaydigan mashhur aktyor Elbek Hakimov senmasmisan mabodo?